Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidan Murod akamiz va Dayanch mana nevaralariga sovg'a qilyaptilar. Kimga shunaqa instrumentlar kerak bo'lsa, jo'natib qo'yamiz. Dayanch turkmanchasiga eshitar ekanmiz hozir. Murod akam turkman ekanlar, To'rtko'l tumanidan, turkmanlardan ekan. Murod akamiz nevaralaridan eshitamiz Dayanchdan. Nima chalib berasiz, Dayanch? Aqcha. Молодец, eshitamiz, qani. Bitta chiroyli qilib chalib beringchi. Dayanch, omon bo'l, ukajonim, salomat bo'lgin mana. Muborak bo'lsin, Murod aka. Rahmat. Alloh taolo xayrli, fayzli, barakotli qilsin. Kayfiyatlar qalay, Dayanch? Yaxshi. Bayram-ku, mana klavish olding. Dodang mana sovg'a qildilar senga. Buyursin, Alloh taolo xayrli, fayzli, barakotli qilsin. Bundan ham yaxshilarni chalib yurishni Alloh nasib qilsin. Rahmat uka, rahmat. Nima deymiz endi? Rahmat. Biz endi faqat Katta rahmat. Yaxshilik, xursandchilik tarafdorimiz. Omon bo'linglar. Kimga shunaqa instrumentlar kerak bo'lsa, jo'natib qo'yamiz.